assalomu alaykum aziz yurtdoshlar xayrli hmm, kech alloh barchamizga ikki dunyo saodatini bersin hozirgina instagramdan kelgan xatni ko'rib qoldim hmm, ya'ni man google translate orqali tarjima qildim chunki uh unaqa уровеньda ingliz tilini bilmayman shunaqa tarjimasi shunaqa kelgan xatni здравствуйте уважаемый jahongir otajonov Мы получили жалобы на нарушение вами авторских прав Инстаграм и наших принципов сообщества. Наша команда рассмотрела и подтвердила жалобы. Правила, которые вы нарушаете. Искусственные подписчики и лайки. Сообщения, защищенные авторским правом. Продажа, имитация продукции. Нарушение авторских прав противоречит нашим правилам.

qilayotgandir balki qilmayotgandir unisini ham bilmayman o'zim shunaqa deb o'ylab qoldim balki bu narsa mani instagram profilim o'chirilishi uchun kimlardir tarafidan harakat qilingandir bu ham bir balki manga qilinayotgan man hozir o'zimni siyosatga aralashganim uchun kimlargadir yoqmagani uchun bo'layotgandir uni ham bilmadim alloh xayrli qilsin yo'qotgan taqdirimizda ham bir katta muammo emas bu ya'ni olloh bor instagram nima bo'libti to'g'rimi shu albatta instagram nima deydi bu instagramni boshqaruvchilardan deydimi yoki instagramchilardan deydimi albatta man mani to'g'ri tushunishlarini iltimos qilgan bo'lardim va bu profil saqlanib qolishi uchun yordam qilishlarini so'rardim agar butun dunyodagi o'zbeklar sizlardan iltimos qilaman agar bu masalani agar shu kerakli joylarga taqdim qilishdan xabardoringlar bo'lsa oranglarda shu masalada yordam beringlar balki bu kimlardir qilayotgan ishdir tag'in bilmadim alloh xayrli qilsin kattakon rahmat